sizlarga xaroqli sizlarga xaroqli sizlarga sizlarga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan har doim kidak Timur TV kanali. Azizlar bilasizlar, Samarqanddan juda ham ko'p bobolarimiz, siymolarimiz chiqqan, ya'ni Amir Timur, Ulug'bek shunga o'xshagan juda ko'p siymolar yetishtirib chiqqan shahar hisoblanadi. Azizlar, bugun do'stlar bilan sotsialni apros, ya'ni ijtimoiy savol-javoblar o'tkazamiz. Bu savol-javoblarda Leonardo da Vinci'ni Mona Lisa asrida nimaga Mona Lisa'ning qoshi yo'qligini so'raymiz. Qani biladiganlar bo'lsa, ularga mukofot o'sha Leonardo da Vinci'ning kitobi. Shu Mona Lisa haqida yozilgan kitobini sovg'a qilamiz do'stlar. Qani, ketdik. Mumkin bir minutga. Yaxshimisiz, charchamaysiz? Bu Timur TV kanali, sotsial apros qilyapmiz xalq bilan. Bitta savolimiz bor. Savol topsangiz, kitob sovg'a, kitob. Leonardo da Vinci'ni bilasizmi? Rassom Leonardo da Vinci'ni. O'shani Mona Lisa asrida nimaga Mona Lisa'ning qoshisiz chizgan? Buni xabarimiz yo'q. Yo'q. Xo'p, aka, rahmat. Charchamayman. 1 minutga mumkinmi? Assalomu alaykum. Charchamaysizlarmi? Bu Timur TV kanali. Savol beramiz, javob bersanglar priz bor. 1 minutga. O, savolni ilmiy nimadan, bilimlar sinab ko'ramiz ozgina. Bo'ladimi? Bitta savol, bitta javob, bitta savol. Xo'pmi? Leonardo da Vinci'ning Mona Lisa asari nima uchun qoshsiz chizilgan? Xabarimiz yo'q. Men taxmin bo'lsa ham. Taxmin bor. Ana o'zini san'atini qanchalik yaxshiligini o'zi qanday chiroyli chizishini ko'rsatmoqchi bo'lganmi? U ham bir anasidirda. Nimada? U qoshini yaqroq keling o'zing. Soyasi orqali qoshni ifodalab berganda. Soyasi orqali qoshni ifodalab bergan. Ayoq, noto'g'ri javob edi. Rahmat, savob bo'lasizlar. Charchamang. Opajonlar yaxshimisizlar? Salomat, tuzimsizlar? Bu Timur TV kanali. Bitta savolimiz bor, topsanglar kitob sovg'a qilamiz. Bo'ladimi? Leonardo da Vinci'ni, rassom Leonardo da Vinci'ni Mona Lisa asarida nima uchun qoshsiz chizgan? Bilmadim, endi uni qoshi bo'lmagan bo'lsa kerak-da. Savol shundaki, Leonardo da Vinci rassomni Mona Lisa asarini nima uchun Mona Lisada qosh chizilmagan? Undan xabarim yo'q, lekin bilmaysiz. Yo'q, bilmayman. Xo'p, akajon, rahmat katta ekan. Sog' bo'ling. Vaqtingizni olamiz. Salomatmisizlar? Aka, savolimiz bor, javob bersanglar prizimiz bor. Shunaqa qilsak bo'ladi. Leonardo da Vinci'ni nima uchun Mona Lisa asarida qoshsiz chizilgan? Qoshini chizgancha o'lib ketib qolgan. Yo'q, yo'q. Qoshini chizgancha o'lmagan, tirik bo'lgan. Xabarimiz yo'q, xabarlarimiz yo'q. Rahmat katta ekan. Sog' bo'linglar, aka. Qizlar birga rasm tushsa bo'ladimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bitta savolimiz bor, javob bera olasizlarmi? Urinib ko'ringlar. Leonardo da Vinci'ning Mona Lisa asari nima uchun beqosh chizilgan? Qoshi bo'lmagan. Har gapni gapiraverasanmi? Savolimiz bor, topganga prizimiz bor. O'qimishli bolalarga o'xshaysizlar. Nima, Leonardo da Vinci'ning Mona Lisa asarida Mona Lisa'ni nima uchun qoshsiz qilib chizgan? Italiyada beva ayollarini o'ziga xos udumi bo'lgan, beva ayollarini bilish uchun qoshi qirilgan. Mona Lisa beva ayol obrazi hisoblanadi. Aka, bizim Samarqand ahlini chidi bu savolga javob topolmadik. Juda ham xursandmiz. Aka, prizimiz bor. Hozir bir minut. Yo'q. Akajon, mana Mona Lisa, Leonardo da Vinci'ning o'zini kitobi. Mana shu yerda mana qoshsiz qilib chizilganligi. Qoshsiz qilib chizilganligi berilgan. Muborak bo'lsin. Charchamang, rahmat. Umuman kitob o'qishda davom eting. Shu savolga javobni bilsa, kommentariya orqali o'zini fikrlarini yozib qoldirsa ham, o'shalarga priz ajratganmiz.